Bugun mamlakatimiz qo'shnichilik, o'zaro birodarlik va har tomonlama hamkorlik masalalariga katta e'tibor qaratgan. Bunda ilg'or tashabbus yo'lga qo'yilib, ko'p tomonlama manfaatli aloqalar amalga oshirib kelinmoqda. Xususan, qo'shni Afg'oniston davlatining shimoliy viloyatlaridan bir guruh diniy ulamolar, imomlar, oqsoqollardan iborat delegatsiyaning yurtimizga tashrif buyurishi ham ana shunday hamkorlik natijasi. O'zbekiston, Afg'oniston. Bu ikki mamlakat o'rtasidagi o'zaro hamkorlik aloqalari nafaqat bugungi kunda, balki o'tmishda ham mustahkam bo'lgan. Yurtimiz islom dini sivilizatsiyasiga ulkan hissa qo'shgan ulug' allomalarning makoni bo'lganligi bois ham shu dinga e'tiqod qiluvchi dunyo davlatlari xalqlarining diqqat e'tiborida. Bu esa e'tiqod maqsadlari mushtarak xalqlarni yanada birdamlikka, hamjihatlikka undaydi. Ayni shu maqsadda afg'onistonlik mehmonlar bordi-keldi munosabatlarimizning ramziy ma'nodagi rishtasi bo'lgan ikki davlatni bog'lab turuvchi hayraton chegara postida munosib tarzda kutib olindi. Diniy ulamolar, imomlar, oqsoqollar, o'qituvchi va jurnalistlardan iborat delegatsiya Afg'onistonning shimolidagi Tohar, Badaxshon va Qunduz viloyatlaridan tashrif buyurgan. Ular dastlab Sherobod tumanidagi imom Iso at-Termiziy majmuasida bo'lishdi. O'z davrida diniy va dunyoviy bilimlarni mukammal egallagan, hadislari bilan islom dini mohiyatini targ'ib qilgan alloma maqbarasini ziyorat qilishib, bu yerdagi shart-sharoitlar bilan yaqindan tanishdi. Mehmonlarning keyingi manzili Amudaryo qirg'og'ida joylashgan Hakimiya tariqati asoschisi Al-Hakim at-Termiziy majmuasi bo'ldi. Ziyoratchilar bu yerni aylanisharkan bunyodkorlik va obodlikni ko'rib, uzoq yillar davomida kutgan niyatlari amalga oshayotganligini ta'kidlashdi. Mehmonlar yuksak ehtirom bilan Termiz temir yo'l vokzalidan qadimiy va navqiron Samarqand viloyatiga kuzatib qo'yildi. Samarqandga qilingan tashrif Payariq tumanidan boshlandi. Bu yerda buyuk muhaddis, hadis mulkining sultoni Imom Buxoriy qunim topgan majmuani va o'z zotining qabrini ziyorat qilishdi. Shuningdek, bu yerdagi muzeydan joy olgan eksponatlar bilan tanishishdi. O'zbekiston jahon madaniyatining beshiklaridan biri. Men bu muazzam shahardagi va umuman O'zbekiston Respublikasidagi tarixiy obidalar, qutlug' qadamjolar to'g'risida 13 yildan buyon 30 dan ortiq filmlari yaratganman. Imom al-Buxoriy majmuasiga har gal kelsam, yangicha kuch va ilhom olaman. Kun davomida mehmonlar Samarqand shahridagi Shohizinda majmuasini ziyorat qilishdi. Ular Samarqanddan chiqib Toshkent shahriga yo'l olishdi. Dastlab Xastimon majmuasidagi masjidni ko'zdan kechirib, bu yerdagi sharoit va bunyodkorlik majmualarini tomosha qilishdi. Ularning keyingi manzili esa islomiy ta'lim beriladigan asosiy maskan Xalqaro Islom Akademiyasi bo'ldi. Bu yerdagi iliq taassurotlardan so'ng delegatsiya a'zolari Zangota ziyoratgohini borib ko'rishdi. Bu yerdagi o'ziga xos landshaft dizayn, odamlarning gavjumligi va ularning dinga bo'lgan munosabatidan hayratga tushishdi. Ha, ming bor eshitgandan ko'ra bir bor ko'rgan afzal deganlaridek, tashrif buyurganlarning aksariyati yurtimizga ilk marotaba qadam ranjida qilishi. Shu bois ham ularning tasavvuri o'zgardi, taassurotlari boyidi. Va biz bu safardan o'ta ko'p narsalarni o'rgandik. Biz bu donishmandlarni kitoblarini o'qigan edik, ko'p narsalarni eshitgan edik va hozirga biz kelib shuni ko'zimiz bilan ko'ryapmiz. Bu ko'p bir katta ta'sirotlar bizga qo'ygan. Mamlakatimiz bunyodkorlik sohasida o'ziga xos ahamiyatga ega va poytaxtimiz qiyofasiga yanada ziyob berib turgan Suzukota majmuasi mehmonlarining yurtimizdagi so'nggi manzili bo'ldi. Muxtasar aytganda, ushbu delegatsiyaning yurtimizga tashrifi nafaqat diniy hamkorlikni mustahkamlash, balki ziyorat va sayohat turizmi borasida ham muhim kelishuvlarga erishishni ta'minlaydi va bu kelajakda albatta o'z samarasini beradi.